Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar va aziz talabalar. Men Buxoro davlat tibbiyot universiteti terapevtik stomatologiya kafedrasi professori Habibova Nazira Nasullayevaman. Demak, bugungi sizlar bilan ko'rib chiqiladigan mavzuimiz og'iz bo'shlig'i shilliq qavati kasalliklaridan leykoplakiya kasalligi va leykoplakiya kasalligining etiologik omillari, klinikasi, tashxislash va davolash haqida fikr yuritamiz. Umuman olganda ma'ruzamizning rejasi quyidagilardan iborat. Leykoplakiya kasalligida asosiy rol o'ynaydigan etiologik omillar, klinik jihatlari va qiyosiy tashxisi, davolash etaplari va aynan ushbu bemorlarda qaysi davolash etaplari olib borilishi haqida fikr yuritamiz. Leykoplakiya bu asosan fakultativ rak oldu kasalligi hisoblanib, ayniqsa bu yosh jihatdan ko'proq 30-40 yoshdagi erkaklarda uchraydi va bu erkaklarda uchrashining asosiy sababi ma'lum bir turli xil etiologik omillarning borligi. Ya'ni bu etiologik omillarga biz nimalarni kiritamiz? Nos, sigaret, açık, şür, ovqatlar, şu bilan birgalikda og'iz bo'shlig'idagi ma'lum bir protezlar, ularning o'tkir qirralari, plombalarning ta'siri natijasida va bundan tashqari og'iz bo'shlig'i shilliq qavatida aynan bemorlarimizda ma'lum bir kimyoviy zavodlarning, kimyoviy moddalarning ta'siri natijasida yuzaga keladigan o'zgarishlar va surunkali travmalar natijasida demak, kelib chiqadigan kasallik hisoblanib, bu yerda patogenezini e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, ushbu etiologik omillarning ta'siri natijasida epiteliy qavatining, aynan shoh qavati, epitelining shoh qavatida giperkeratik dog', ya'ni ortiqcha muguzlanish natijasida, demak, o'sha sohada patologik jarayonlar yuzaga keladi. Leykoplakiya bu so'zi asosan fanda leyko oq, plakiya bleshka degan ma'noni anglatib, morfologik element giperkeratik dog va bleshkalarning og'iz bo'shlig'ida namoyon bo'lishi bilan o'z ifodasini topadi. Klinik jihatdan bemorni o'rganib chiqadigan bo'lsak, klinikasida bemorlarda yassi turi, virukoz va eroziv turlari bo'lib, hozirgi kunda bu kasallik, demak, asosan yana qaytarib o'tamiz, erkaklarda uchrashi va bu erkaklarda ma'lum bir nechta etiologik faktorga, o'sha shoh qavatining javob reaksiyasi va ortiqcha muguzlanishi natijasida namoyon bo'ladi. Yassi turida aynan bemorlarning lab sohalarida va labning burchaklarida, shilliq qavatda til osti sohalarida giperkeratik dog'ni, ma'lum bir ko'chmaydigan giperkeratik dog' holatini ko'rib, ushbu dog'ni ko'pgina olimlarimiz tomonidan papiroz qog'ozi simptomi, ya'ni ma'lum bir yaltiroqligi, o'sha sohada g'adir budurlik bemorlarda bezovta qilish belgilarining namoyon bo'lishi bilan ushbu kasallikni biz klinik jihatini ifodalay olamiz. Ushbu slaydda e'tiborlaringizni qaratishni xohlardim. Aynan yassi leykoplakiyaning lab burchaklarida uchburchak shaklidagi papiroz qog'ozi simptomi, ya'ni giperkeratik dog'ni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bunda aynan yassi turida klinikada bemorlarni deyarli klinik ma'lum bir belgilar bezovta qilmasdan ayrim hollarda og'iz bo'shlig'ida achishish, kuyishish belgilarini, shu bilan birgalikda o'sha lab-lund sohalarda ma'lum bir g'adir-budurlik, ya'ni og'iz bo'shlig'i shilliq qavatining notekis holatini guvohi bo'lishimiz mumkin. Demak, ushbu slaydda esa yassi leykoplakiyaning til ostida giperkeratik dog' paydo bo'lishi va og'iz bo'shlig'ining gigiyenasining yomonligini ham ko'rib turishimiz mumkin ekan. Demak, keyingi turi bu og'iz bo'shlig'ida virukoz turi hisoblanib, virukoz leykoplakiya deb yuritiladi. Virukoz leykoplakiyada biz asosan
Ağız boşluğu şirlik kavatıda iki her körünüşteki bileşka ve sügallarını görüşümüz mümkün ve fanda bunu ikiye bölüp örgünledik. Yani sügallı türü ve bileşkalı türü. Sügallı ve bileşkalı türü demek ağız boşluğunun aynen kaysı şirlik kavatının kaysı sahalarda. Biz görüp turganımızdaki tilinin üstki sahası da ve til ostida ve lab ve lunjlarının içki sahalarda malum bir hiperkeratik bileşkalarını görüşümüz mümkün eka. Ve hiperkeratik bileşkalar biomorda asosiy malum bir og'riq hislarini, ovqatlanganda achishish, kuyishish belgilarini, og'iz bo'shlig'ida noqulaylikni, noqulaylik belgilarining paydo bo'lishi bilan birgalikda kechib, bu kasallikning bu ya'ni varikoz formasida 30-40% holatlarda rakka o'tib ketish ehtimoli yuqori hisoblanadi. Demak, keyingi turi bu Bende ham virukozning til yon tomonida ko'rinishi giperkeratik dog' holatda yon yuzasida virukoz ya'ni bileşkali turi namoyon etilgan va bileşkali turining aynan travmalar ya'ni o'sha protezlarning uzoq taqilishi natijasida tilning yon yuzasida surunkali travmaning natijasida kelib chiqqan ushbu giperkeratik dog' ya'ni bileşkali turi hisoblanadi. Yana keyingi rasmda e'tiborlaringizni qaratadigan bo'lsak, bu ham demak og'iz chekkasidagi yupqagina holatdagi plakcha, ya'ni virukoz likoplakiyaning boshlang'ich fazasi hisoblanadi. Virukoz likoplakiyaning keyingi turi milkshilik qavatidagi oq plakchalar yoki bileşkalar hisoblanadi. Bu ham milk sohasida o'sha giperkeratik holatni, ya'ni shoh qavatining ortiqcha mo'g'izlanishini ko'rishimiz mumkin ekan. Bu aynan ushbu rasmda yuqori jag'ning demak milk sohasidagi virukoz likoplakiya holatini guvohi bo'lishimiz mumkin ekan. Virukoz likoplakiyada aynan o'sha giperkeratik dog' shilliq qavatning giperkeratozi bilan birga kechib, yana qaytib takrorlab o'tamiz. Bu og'iz bo'shlig'ida achishish, kuyishish belgilarining namoyon bo'lishi bilan kechadi. Demak, 3-chi belgisi bu erozif yarali likoplakiya hisoblanib, erozif yarali likoplakiyada tilning yon yuzasida erozif likoplakiya va pastki lablar sohasida og'iz bo'shlig'ining shilliq qavati sohalarida eroziyalarning demak ko'rishimiz mumkin. Bemorlarda achchiq, shur ovqatlarni iste'mol qilgan paytda zararli odatlar, ya'ni o'sha ma'lum bir zararli odanos, sigaretalarni iste'mol qilgan paytda bemorlarimizda og'riqning yuzaga kelishi va noqulaylik belgilarining, achishish belgilarining paydo bo'lishi demak bilan birga kechadigan turi hisoblanadi. Og'iz burchagi shilliq qavatida ham ushbu eroziv holatlar tarqalib va bemorlarimizda bu eroziv holatlar bir qancha noqulayliklarni tug'diradi. Demak, bu holat erozif yarali likoplakiya demak ma'lum bir 70-80% holatlarda rak kasalligiga o'tib ketish ehtimoli yuqori bo'lib, bu bemorlarni albatta biz dispanser nazoratiga olishimiz shart va zarur hisoblanadi. Bu ma'lum bir klinik belgilarga asoslangan holatda ushbu shilliq qavat kasalliklarini qiyosiy tashxis qilgan paytimizda asosiy demak qizil yassi temiratki bilan shu bilan birgalikda og'iz bo'shlig'ida uchraydigan kandidozlarning surunkali giperplastik kandidoz bilan qiyosiy tashxis olib boriladi. Demak, likoplakiya kasalligi asosan aytib o'tganimizdek qizil yassi temiratki bilan qiyosiy tashxis qilinganda ko'rib chiqadigan bo'lsa, bu 30-40 yoshdagi erkaklarda etiologik omillar turli xil kompleks etiologik omillar bo'lsa, qizil yassi temiratki asosan 50-60 yoshdan oshgan ayollarda va ulardagi etiologik omillar
oxirigacha o'rganilmagan bo'lib, bir qancha etiologik faktorlarning borligi bilan demak farqlanadi. Bundan tashqari ma'lum bir biz bilamizki, shilliq qavatda bir qancha morfologik elementlar bilan u yoki bu kasallik o'zaro farq qilib, leykoplakiyada o'sha shoh qavatning giperkeratik dog holati yoki bleshka holatlari og'iz bo'shlig'i shilliq qavatlarida va bo'lishi mumkin jinsiy organlarda oshqozon ichak trakti yo'llarida bo'lishi mumkin. Qizil yassi temiratkida esa ko'rib chiqadigan bo'lsak, demak bu papula morfologik elementlarning va bu kichkina papulalarning demak og'iz bo'shlig'i shilliq qavatida va bundan tashqari terida eritemalarning paydo bo'lishi bilan qiyosiy tashxislanadi. Demak etiologik omili undan tashqari joylashgan joyi bilan ham ushbu kasallik va ma'lum bir ayol va erkaklarning zararlanishi bilan o'zaro farq qilinadi. Qizil yassi temiratki asosan bu formasi leykoplakiyaning giperkeratik o'xshash tomonlariga to'xtaladigan bo'lsak, ma'lum bir qizil yassi temiratkining giperkeratik demak turi bilan juda ham o'xshab ketadi. Bu ham giperkeratin turi asosiy demak yassi leykoplakiyaning turi bilan qiyosiy tashxislab ko'rilgan paytda ikkalasi juda ham o'xshab ketadi. Antiseptik ishlov berib, ma'lum bir ishlov berilgandan keyin bu giperkeratik dog'lar tezda ko'chmasligi bilan bir-biriga o'xshab ketadi. Shu sababli ham ushbu kasallikni biz qiyosiy tashxisini olib boramiz. Undan keyingi kasallik kandidoz kasalligi. Demak, kandidoz kasalligi sizlardan ma'lumki, etiologiyasida ko'rib chiqadigan bo'lsak, zamburug' Candida albicans, demak, zamburug'i Candida tropicalis zamburug'lari yordamida og'iz bo'shlig'i shilliq qavatida ma'lum bir oq, tvorogli massalarni va ma'lum bir ko'chmaydigan qarashlarni, ko'chadigan qarashlarni hosil bo'lishi bilan ifodalanib, bu ham surunkali giperplastik kandidoz bilan demak qiyosiy tashxislanadi. Ikkalasida ham o'xshash tomonlari surunkali giperplastik kandidozda biz ko'rishimiz mumkin ma'lum bir o'sha zamburug'larning mitselalarning aynan ipsimon surg'ichlar orasiga o'sib kirishi natijasida giperplastik dog'ni borligi bilan o'xshab ketadi va joylashgan joyini e'tibor beradigan bo'lsak, demak ular ham asosiy tilni yuza qismida, bu asosan virukoz leykoplakiyaning virukoz turi bilan qiyosiy tashxislanib, tilning yuza qismlarida shu bilan birgalikda ostida va lut sohalarida bo'lishi bilan birga kechadi. Demak kandidozlarda undan tashqari bizda antiseptik ishlov olib borilgan paytimizda kandidozlarda hosil bo'lgan o'sha qarash yoki tvorogli massalarning giperplastik holatdagi tvorogli o'sha dog'larning ko'chishini antiseptik ishlov berilganda yengil ko'chishini va o'sha ko'chirilgan dog' ostida qizil giperemiyalangan sohani ko'rishimiz mumkin ekan. Demak bizga asosiy tashxisni qo'shimcha tekshirish usullaridan bakteriologik va gistologik tekshirish usullari yordamida biz asosiy oxirgi tashxisni qo'yishimiz mumkin ekan. Demak, davolashda leykoplakiya kasalligini biz yassi, virukoz, eroziv turlarini ko'rib chiqqan bo'lsak, yassi turida biz davolashni konservativ davo, ya'ni umumiy va mahalliy davo sifatida olib borsak, virukoz va eroziv turlarida biz ma'lum bir o'zgacha davo taktikasini taklif etamiz. Demak, og'iz bo'shlig'i shilliq qavati kasalliklarini davolashda biz barcha etaplarni mahalliy davoni, mahalliy anestezin malhamlari va ma'lum bir spreylar yordamida og'iz bo'shlig'i shilliq qavatini dikain, termikain preparatlarining applikatsiyasi yordamida
yordamida applikatsiyani olib borilishi va oqsillantirish etapi o'tkaziladi. Undan keyingi etapimiz antiseptik ishlov, ya'ni og'iz bo'shlig'i shilliq qavatlarida 0,06% xlorgeksidin yoki 1% periks vodorod yoki 0,9% natriy xlorning izotonik eritmasi bilan yoki agarda og'iz bo'shlig'ida ma'lum bir giperkeratik dog'lar bo'ladigan bo'lsa tripsin va fenotripsin preparatlari bilan ishlov beriladi. Undan keyingi bosqichimiz mahalliy davoda ushbu giperkeratik dog'ni aynan yassi turini davolashda biz A, E vitaminlari bilan applikatsiya jarayonlarini olib boramiz. Demak, A, E bo'ylarda bo'lishi mumkin. Tarkibida A, E vitamin saqlovchi yoki A, E vitaminlarni to'g'ridan-to'g'ri o'sha blyashka yuzasiga applikatsiya qilinadi. Undan keyingi etapimiz esa ma'lum bir yallig'lanish protsessi borligi sababli, demak, yallig'lanishga qarshi tarkibida antibiotik saqlovchi va malhamlardan va xolesal regeneratsiyalovchi malhamlardan adgeziv, salkasiril, metil uratsil pastalaridan 2-3 mahal kuniga surkashni tavsiya etamiz. Umumiy davoda biz ko'proq ma'lum bir o'sha epitelizatsiyani yaxshilash va jarayonda ma'lum bir giperkeratik dog'ni paydo bo'lishini oldini olishni to'xtatish uchun biz A, E vitaminlarini demak ichishga bir tabletkadan 10 kundan boshlab to 1-1,5 oygacha ichishga tavsiya etiladi. Bizda keyingi davo etapi bu kriodestruksiya usuli hisoblanib, kriodestruksiya usuli biz asosan glyukoz turida ma'lum bir suyuq azot oksidini yuborib turib, o'sha sohada demak, hosil bo'lgan muguzlanish protsessi natijasida yuzaga kelgan blyashkani, giperkeratik blyashkani biz ko'chirib tushib, undan keyin esa biz konservativ davoni davom ettiramiz. Demak, bu lekoplakiya kasalligi va ularning og'iz bo'shlig'ida namoyon bo'lishi etiologiyasi va klinik etaplari edi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.